Salam dostlarım. Salam, salam. Keyfiyetler qalay? Hoş, bugün qayerga boramiz? Fillarni tomosha qilaylik. Yo'q, zebralarni, otlarni ko'ramiz. Bolalar, bahslashmang. Keling, yaxshisi otlarni tomosha qilgani boramiz. Keyingi safar zebralarni ko'ramiz. Qani, kim men bilan fermaga boradi? Men boraman, men boraman. Ot binamizmi? Ot ham binamiz. U haqda juda ko'p ma'lumotlar bilan ham tanishamiz. Qani, avtobusga chiqing. Biz chaqqon quvnoq voymiz. Biz shunday mashq qilamiz. Fermaga yetib keldik. Bolalar, otlarni ko'pligini qarang. Boshlarini qimirlatib, biz bilan salomlashishdi. Keling, biz ham shunday qilamiz. Barakalla bolalar. Bolalar, otlar haqida nimalarni bilasiz? Sizchi do'stlar, nimalarni eshitgansiz? Ular tez-tez chopadi, poygalarda qatnashadi. To'g'ri, otlar ko'p asrlar mobaynida inson uchun asosiy transport vositasi va qishloq xo'jaligida asosiy ish hayvoni bo'lib kelgan. Bo'yi 2,5 metrgacha, balandligi esa 50 santimetrdan 185 santimetrgacha yetadi. Vazni 60 kilogramdan 1,5 ming kilogramgacha yetadi. Bolalar, otlarda sezgi a'zolari juda yaxshi rivojlangan bo'ladi. Yana ular kechqurun ham atrofni yaxshi ko'rishadi. Otlar hech qachon yo'ldan adashmaydi. Bir marta yurgan yo'lini yaxshi eslab qolgani uchun keyingi safar adashmay uni topa oladi. Bolalar, otning chopishini ko'rdingizmi? Keling, biz ham shunday qilamiz. Barakalla. Otlar og'iz orqali nafas ola olmaydi. Shuning uchun burnini yopsangiz pishqiradi. Bolalar, otning viqor bilan yurishini qarang. Biram chiroylikki. Juda soz. Barakalla bolalar. Do'stlar, siz ham mashqlarni bajaring. Qani, chaqqonroq. Barcha chorva hayvonlari orasida otlar eng katta yurakka ega ekanligi bilan ajralib turadi. Voy, otning yuragi shunaqa kattami? Ha, otning yuragining og'irligi 4-5 kilogramni tashkil etadi. Voy, rostdan ham og'ir ekan-u. Bolalar, yurak baquvvat bo'lishi uchun nima qilish kerak? Sport bilan shug'ullanish kerak. To'ppa to'g'ri. Qani, do'stlarimizga qanday mashqlarni bilishimizni ko'rsatib qo'yamizmi? Ha-ha. Barakalla bolalar. Soz. Barakalla. Charchamadingizmi? Keling, nafas rostlab olamiz. Chuqur nafas olamiz, o'pkani bo'shatamiz. Chuqur nafas olamiz, o'pkani bo'shatamiz.
Otlar inson ovozidagi hissiyotni sezisharkan, yana ular vafodor do'st ham bo'lishadi. Bolalar, bilasizmi, dunyodagi eng chopqir otlar transport vositalari bilan raqobatlasha oladi. Bolalar, bilasizmi, dunyodagi eng chopqir otlar transport vositalari bilan raqobatlasha oladi. Keling, ot-ot o'ynaymiz. Otlar qanday chopishini bilasizmi? Barakalla bolalar. Barakalla. Bolalar, fermada mazza qildik, to'g'rimi? Keling, endi ot minamiz. Do'stlar, sayohatimiz sizga yoqdimi? Mashqlarni takrorlab borishni unutmang. Yana ko'rishguncha.